assalomu alaykum va rahmatulloh bugun siz azizlar bilan JavaScript skript kursimizni amaliyot darsini o'rgangan bo'lamiz ushbu amaliyot darsimizda o'tilgan birinchi darsdan to oltinchi darsgacha bo'lgan mavzular yuzasidan masalalar yechishni o'rganamiz Video darslarimiz ketma ketligini o'tkazib yubormaslik uchun hamda video darslarimiz kengroq tarqalishi uchun kanalimizga obuna bo'lishni hamda video darslarimizga like bosishni unutmang qani boshladik bismillah birinchi masalamizdan darsimizni boshlab olamiz birinchi masalamizni sharti foydalanuvchi kiritgan sonni juft yoki toqligini aniqlang degan ekan demak ushbu masalani yechamiz dastlab ushbu masalani yechish uchun o'zgaruvchi ochib olamiz let son degan va foydalanuvchidan so'rash uchun pront interactiondan foydalanamiz prontni yozib foydalanuvchiga istal istalgan son kiriting deb shart etamiz bu buyoqda istalgan son kiriting mana shu ko'rinishda endi sonni juft yoki toqligini qayerdan bilib olamiz deyilsa birorta sonni ikkiga bo'lsak unda qoldiq qolmasa u juft bo'ladi agar qoldiq qolsa toq bo'ladi mana shu shartni if operatoriga yozishimiz kerak if ya'ni agar sonni o'sha şey kiritgan foydalanuvchi kiritgan sonni ikkiga bo'lganimizdagi qoldiq qoldig'ini hisoblash uchun mana bu foiz belgisidan foydalanardik teng bo'lsa nolga ya'niki o'sha kiritgan sonni ikkiga bo'lganimizda qoldiq nolga teng bo'lsa u son juft bo'ladi demak yozadigan kodimiz bir qatordan iborat bo'lsa ifni skop qavusini ya'ni gullik qavusini qo'yishimiz shart emas to'g'ridan to'g'ri doğru alertga endi bekitdikda aynan o'sha kiritgan sonni yozib ketsak ham bo'ladi chiroyli chiqadi shunda siz kirit <coughs> siz kiritgan ushbu endi dollar belgisi ya'ni tashqi o'zgaruvchini yozish uchun dollar belgisi gulli qavshi ichiga o'zgaruvchini nomini yozib ketsak bo'ladi demak son ya'ni nechidir kirsa soni juft e, bo'lishi kerak juft son desak ham bo'ladi mana shu ko'rinishda işte. e, endi aks holda juft bo'lmagandan keyin aniq toq bo'ladi mana shu holatda uzr else operatorni yozib undan keyin alert ichiga yana berkitiyda siz kiritgan ushbu yana dollar belgisi gulli qavssiga sonni yozib soni top son mana shu ko'rinishda ishlaymiz işte demak buni lie serverni ochib tekshirib olamiz istalgan sonni kiriting o'nni kiritadigan bo'lsam siz kiritgan ushbu o'n soni juft son agar 15 besh kiritadigan bo'lsam siz kiritgan ushbu 15 besh soni toq son demak har qanday sonni mana shu ko'rinishda toq yoki juftligini aniqlasak bo'lar ekan. Xo'p, birinchi masalamizni tugatdik endi ikkinchi masalamizga o'tamiz buni kommentga olib qo'yamiz biroz joy tashlab demak ikkinchi masalamizning de, sharti foydalanuvchi um, kiritgan son uchga bo'linsa ya'ni foydalanuvchi birorta son kiritadi agar uchga bo'linsa hay so'zini beshga bo'linsa bay so'zini agar ikkisi ikkisiga ham bo'linsa hay bay so'zini agar ikkoviga ham bo'linmasa bay hay so'zini alertga chiqarishimiz kerak ekan bunda ham xuddi o'sha tepadagi amalni qilib foydalanuvchidan son kiritishni so'raymiz ya'ni istalgan son kiriting endi buni tekshirishni boshlaymiz endi tekshirishda bitta narsaga ehtiyot bo'lishimiz kerak agar biz dastlab yuqori tekshirishdan ya'ni ikkovini ham bo'linishini tekshirishidan boshlamasak bizga xato beradi chunki ifimizda birinchi o'sha konditionida turu bo'lsa qolgan shartlari hech qaysini tekshirmas ya'ni l hech qaysini tekshirmay to'g'ridan to'g'ri o'sha ifni skopini ishlatib yuborardi shuning uchun dast avval ikkisiga ham ikkisiga ham bo'linishini tekshirishimiz kerak demak if shart yozamiz buni ichiga sonni bo'lganimizda uchga qoldiq nolga teng bo'lsa va va operator mana bu ikkita ampersand belgisi sonni bo'lganimizda beshga qoldiq nol bo'lsa demak uchga ham beshga ham bo'linsa alertga nima chiqishi kerak ekan demak foydalanuvchi kiritgan son uchga ham beshga ham bo'linsa iby so'zi alertga chiqishi kerak edi undan keyin uchga yoki beshga bo'linishini tekshirsak ham bo'ladi bundan keyingi tekshiruvlarni elsifda olib boramiz elsif sonni 3 ga bo'lganimizdagi qoldi 0 ga teng bo'lsa alertda 3 ga bo'lganimizda hay so'zi chiqishi kerak ekan Hay deb yozib qo'yamiz yana else sif yozamiz Else sif sonni ga bo'lganimizdagi qoldi 0 ga teng bo'lsa alertda by so'zi chiqishi kerak ekan by a e endi bularda hech qaysi shartiga to'g'ri kelmasa ya'ni uchga ham beshga ham bo'linmasa by hiy so'zi chiqishi kerak ekan buni elde ifodalasak ham bo'ladi alert by hiy mana shu ko'rinishda ekan demak buni ham ishga tushirib tekshirib olamiz isilgan sonni kiritding misol uchun o'n besh kiritadigan bo'lsam hiy by ya'ni o'n besh uchga ham beshga ham bo'lingani uchun hiyby so'zi alertga chiqyapti endi to'qqizi o'zini kiritadigan bo'lsam to'qqiz faqat uchga bo'linadi hay so'zi chiqyapti faqat 5 ga bo'linadi bo'linadigan misol uchun 10 ni kiritadigan bo'lsam by so'zi chiqyapti ga ham 5 ga ham bo'linmaydigan son misol uchun 19. to'qqiz yozadigan bo'lsam by hay alertga chiqyapti demak ikkinchi masalamizni ham ishlab bo'ldik endi yani 3-chi masalamizga o'tsak ham bo'ladi 3-chi masalamizning sharti foydalanuvchidan uchta son kiritishini so'raymiz ularning ichidan eng kattasini alertga chiqaramiz endi mana shu ko'rinishda yuqoridagiga o'zgaruvchi ochib olamiz faqat uchta nega deyilsa foydalanuvchidan uchta son so'rashimiz kerak ekan birinchisini son bir deb olsak ham bo'ladi yana ikkita ko'piy qilamiz buni son ikki bui son uch 3 uchta son kiritishini so'raymiz bulardan eng kattasini allertga chiqarib berishimiz kerak buni qanday qilamiz esa buni ham if operatorida qilsak bo'ladi agar son bir katta bo'lsa son ikkidan va son bir katta bo'lsa son uchdan demak son birimiz son ikkidan ham uchdan ham katta bo'lsa demak bu eng kattasi bo'ladi alertga chiroyli qilib yozuv chiqarsak ham bo'ladi ya'na bektii ichida siz kiritgan sonlar ichida eng kattasi kattasi ushbu dollar belgisi gulli qavs ichida son birni yozib qo'yamiz soni ekan deb yozib qo'ysak ham bo'ladi kodimiz cho'zilib ketdi hop undan keyin yana bitta tekshirishimiz bor endi bularni elsifda tekshiramiz else if endi son birimiz son ikkidan katta bo'lmasa demak son ikki son birdan katta son ikkini son uchdan kattaligini tekshirsak bo'ldi ya'ni son ikki katta bo'lsa son uchdan yani, bu holatda endi son ikkimiz katta bo'ladi alertga yana shu holatda faqat mana bu narsani kopiya qilib olamizda buni ichiga tashlab qo'yamiz faqat mana bu yerda son birni emas son ikkini yozib qo'yamiz agar tepadagi shartlar qanoatlantirmasa ya'ni son bir son ikkidan ham son uchdan ham katta bo'lmasa son ikki son uchdan ham katta bo'lmasa demak eng kattasi son uchni o'zi bo'ladi bu holatda els operatorini yozib qo'ysak ham bo'ladi ls xuddi shu holat yana alertda yana tashlab olamiz bek bekti ichida endi son uchni yozib qo'yamiz mana mana shu ko'rinishda demak kodimizni ishga tushirib boshlaymiz istalgan son kiriting misol uchun o'n besh yana so'rayapti yigirma o'ttiz siz kiritgan sonlar ichidan eng kattasi ushbu o'ttiz soni ekan demak to'g'ri chiqarib beryapti yana qaytadan tekshirib ko'ramiz endi sakson sonini kiritamiz 50 hamda 90 sonini kiritib ko'rayik qarasak endi siz kiritgan sonlar ichidan eng kattasi ushbu 90 soni ekan deya. masalamizni shu yerda tugatdik undan keyingi masalaga o'tamiz Xo'p, 4 masalamiz shartini o'qiymiz foydalanuvchi kiritgan baliga qarab bahosini alertga chiqarib berish bir e. vaqtlarda o'sha maktab vaqtlarida um, baholar balga nisbatan chiqarilardi ya'ni to'plagan baliga nisbatan bahosini chiqarib berardi xuddi o'sha narsani biz masalada ishlab ko'raylik demak shartini to'liqroq tushuntirib beraman agar kiritgan bali birdan ellik beshgacha bo'lsa u ikki baho olgan bo'ladi ellik oltidan yetmishgacha bo'lsa u uch baho olgan bo'ladi yetmish birdan sakson to'qqizgacha bo'lsa to'rt baho olgan bo'ladi to'qsondan yuzgacha bo'lsa besh baho olgan bo'lar ekan demak mana shu shartimizni ishlaymiz foydalanuvchidan yana son kiritishini so'raymiz endi son kiriting emas misol uchun bu chorakda olgan baholaringizni kiriting degan shartni e, yozamiz let son pront soddaroq qilib to'plagan balingizni kiriting deb yozsa ham bo'ladi mana shu ko'rinishda demak to'plangan balni kiriting deyapti bu yoqda yana tekshiramiz o'zi bu yoqda ishlagan masalalarimizni faqat endi if eni ishlayapmiz sizlar ternary da ham e yoki switch case da ham ba'zilarini tushadiganlarni switch case da ham ishlasak bo'ladi demak to'plagan ballingizni kiriting deyapti tek tekshiryapti tekshiryapmiz endi mana shu holatda kiritgan sonni kichik bo'lsa ellik oltidan ya'ni ellik oltidan kichik bo'lsa u kiritgan bali nima bo'ladi ikki oldingiz siz ikki baho oldingiz deb chiqarib berishimiz kerak ellik oltidan kichkina bo'lsa shunday yana tekshirmoqchi bo'lsak endi ellik oltidan katta yetmishdan kichkina bo'lsa yozsak bo'ladi son kichik yetmishdan deb yozadigan bo'lsak ham tekshiraveradi alertda siz uch baho oldingiz undan keyin els ifda yana yozamiz son kichik bo'ladigan bo'lsa sakson to'qqizdan alertda siz to'rt baho oldingiz degan qiymat chiqarish kerak undan keyingi shartimizda elsifda son agar yuzga kichik yoki teng deb olsak bo'ladi buni yuz ya'ni yuz kiritsa ham besh baho oladi yuz bo'lsa yuzdan yani kichik yoki teng bo'lsa siz besh baho oldingiz degan qiymatdi chiqarishimiz kerak aks holda ya'ni ushbu oraliqdagi sonlarni kiritmasa els alertga bunday bal mavjud emas deb chiqarishimiz kerak ekan bunday bal mavjud emas mana shu ko'rinishda ekan ishga tushirib tekshirib ko'ramiz to'plagan balingizni kiriting misol uchun qirq kiritadigan bo'lsam siz ikki baho oldingz endi ellik oltidan kattaroq son misol uchun ellik sakkiz kiritadigan bo'lsak siz uch baho oldingiz endi yetmishdan kattaroq yetmish besh kiritadigan bo'lsak siz to'rt baho oldingiz to'qson kiritadigan bo'lsak siz besh baho oldingiz to'qson to'qqiz kiritadigan bo'lsak ham siz besh baho oldingiz misol uchun ikki yuz kiritadigan bo'lsak bunday ball mavjud emas degan javobni alertga chiqaryapti demak bu masalamizni ham shyerda tugatdik undan keyingi masalamiz beshinchi masalamiz sal endi murakkabroq masala bu foydalanuvchidan dastlab matematik amal tanlashini so'raymiz ya'niki ko'paytirishmi qo'shishmi ayirishmi bo'lishmi shularni so'raymiz ya'ni istalgan matematik amal kiriting deb so'raymiz keyin ikkita raqam kiritishini so'raymiz ya'ni undan keyin ikkita raqam kiritishini so'raymiz kiritgan raqamlari ustida kiritgan amalni bajarib qaytaramiz ya'niki misol uchun mana bu yoqda yozilgan ko'paytirish kiritib o'n va o'n beshni kiritgan bo'lsa bir yuz ellik javobini ya'ni o'nda o'n beshga ko'paytirib alertga chiqarib -ke berishimiz kerak ekan buni e switch kayseda ishlasak nisbatan osonroq bo'ladi qani ishlashni boshlab ko'ramiz let amal deb qo'ysak ham bo'ladi promptda matematik amal ig kiritdik. mana shu ko'rinishda undan keyin let son 1 prompt'da istalgan son kiriting mana shu ko'rinishda buni kopiy qilamizda son 2 qilib qo'yamiz ya'ni ikkita son kiritgani uchun demak ki buni switch operatorda ishlaymiz Switch yozib endi bu yog'ga qiymatga mana bu amalni yozamiz ya'niki qaysi amalni yozadigan bo'lsa o'sha amalni ikkovi sonni o'rtasida bajarib berishimiz kerak bu buyog'ga amal deb yozib qo'ydim endi kesga keyse birinchisida misol uchun ko'paytiruv amali bo'lsin ko'paytiruv amali bo'lsa son birni son ikkiga ko'paytirib qaytaramiz son bir ko'paytirilgan son ikki shuni alertga chiqarib qo'ysak ham bo'ladi alertga mana bu ko'rinishda en bir ikki yozamiz saqlab olib yana bundan olamizda endi ko'paytiruvmas bo'lu kiritadigan bo'lsa son birni son ikkiga bo'lib qaytarishimiz kerak endi qo'shuv kiritadigan bo'lsa son birni son ikkiga qo'shib qaytarishimiz kerak bundan keyin yana na olamizda endi ayru kiritadigan bo'lsa son 1 birni son 2 dan ayirib qaytarishimiz kerak defaultni yoqda menimcha kerak emas chunki faqat mana shu narsalar bo'ladi xolos keyin bu yoqda o'sha kelayotgan sonlarni raqamga olib o'tib olamiz chunki prompt o'ziga string ma'lumot saqlab oladi bularni oldiga plus qo'yib qo'yadigan bo'lsak raqamga e, aylanadi endi masalamizni tekshirib ko'ramiz demak ishga tushiramiz matematik amal kiriting misol uchun bo'luvni yozadigan bo'lsak ikkita son kiriti ya'ni istalgan son kiriting birinchisi oltmish bo'lsin ikkinchisi yigirma bo'lsin bo'lib uch qaytaryapti yana qaytadan ishga tushiramiz endi qo'shuv bo'lsin birinchisi ellik bo'lsin ikkinchisi qirq bo'lsin qarasak to'qson qilib qaytarib beryapti yana boshqatdan ishga tushiramiz ayiruv bo'lsin istalgan son kiriting misol uchun to'qson bo'lsin ikkinchisi o'n bo'lsin qarasak sakson qilib ayirib bizga alertga javob qaytarib beryapti demak beshinchi masalamizni ham shu yoqda ishladik hammaga tushunarli bo'ldi degan umiddaman tushunmaganlar bo'lsa kommentariyada bemalol savol yozib <laughs> qoldirishingiz mumkin bugungi amaliyot <laughs> darsimiz shu onda o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarda ko'rishguncha <laughs> xayr <laughs> <laughs>